Oyi ammaga, amaki xolaga, xullasi barchaga yana bir bora assalomu alaykum deyishga ijozat bergaysizlar. Mana bugun mustahkam oilamizda qolaversa, mana shu taxtiravonimizni sohibalari yaxshi niyatlari bilan bugun o'zlarining niyatlari ila taxtiravonimizni sohibalari kichik bir oilamizni boshi qolaversa bekasi. Allohim mana shu kelin-kuylarimizni ko'z tegmasin. Bugungi to'ylari muborak bo'lsin. Allohim mana shu kelin-kuylarimiz uziga ko'z qo'ygandek bir-birlariga bos. Allohim o'ziga ko'zlari ko'z tegmasin. Bugungi taxtiravon esa muborak bo'lsin. Bugungi mana shu xonadonimizda aziz bir insonlar, xonadonimizda sohibalarini bugungi baxtli kunlari bilan chin yuridan muborak etamiz. Allohim yana bir bora mana shu xonadonimizni bugungi baxtli kunlari muborak bo'lsin. O'zbek yaxshi niyatlari bilan to'ylari qiladi. Xonadonga kelin qadam rajda qilganda chiroyli karnay surnay sadalar yangratib, taxtiravonda sohibalari ya'ni kelin-kuylar o'tirganda ajoyib san'atkorlarimiz chiroyli kuy qo'shiqlarni ag'rimog'on etsadim niyat qiladi. Bugun mana shu xonadonimizda aziz bir insonlarning duolari ijobat bo'lib, fayzli bugun koshonada to'yxona, murodxona. Allohim mana shu kelin-kuyimizni vaqti uchun ajoyib san'atkor, Shavaz xonanda ustozimiz Hasan aka Botirovning davraga taklif qilamiz. Kelinglar, mana shu bir guldiroz qarsak bo'lsa, kelin-kuyning baxtiga bo'lsa-da qarsak. Chapay bormi? Qarsak ham fonogramma bo'lib ketdi oxiri. Omon bo'lsinlar. Kuyov bola baxtli bo'linglar. Ajoyib san'atkor ustozimiz Hasan aka Botirovning davraga taklif qilamiz. Tinglasin, yor tinglasin, yurak dardim tinglasin. Kelin-kuy baxti uchun ajoyib san'atkor ustozimiz Hasan akamiz kuylasinlar. Marhamat. Rahmat. Yoshlar baxtli bo'lsin. Qo'sha qaringlar. Qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Yetkanda go'zal qalam qoshmi qizlar palahmonlar olib otgan toshmi qizlar qadrdonlar ko'zidagi yoshmi qizlar derlar bari bo'lib taqdir hayronasi xayr endi ota uyning ostonasi Hayır endi ona uyning ostonasi Osonmidi bir niholdan gul tuzmoqlik atrofida yurib yelib yo'l kezmoqlik qanday bo'lar ekan endi dil uzmoqlik o'tmay qolar hech biror bir bahonasi xayr endi ota uyning ostonasi Hayır endi ona uyning ostonasi Nahotinda boshidan suv egilmaslar ko'ngil uchun ko'ngil so'rab o'tirmaslar yuraklarda baxtli bo'lgan degan saslar Bolalikning erkalikning koshonasi Hayır endi ota uyning ostonasi xayr endi ona uyning ostonasi
baxtli bo'lsin. Yar yora baxtli bo'lsin. Kelin kuyov baxtli bo'lsin. Baxtli bo'lsin. Yar yora baxtli bo'lsin. İzlaganim, buzlaganim, tanamdagi jonim menim qaylardasan? Sog'inch yomon, qaddim kamon, sensizlikda sabrim tamom, qaylardasan? Ohu ko'zim, jadu ko'zim, qoldirdim-ku yolg'iz o'zing ketmoqdaman. Ketding tashlab ko'zim yoshlab, darding aytding qo'lim ushlab ketmoqdaman. Qaydasan qayda, qo'l yetmas oyda, sharqiroq soyida so'radim seni. Qaydasan qayda, qo'l yetmas oyda, olis bir joyda sog'indim seni. Topganim, yo'qotganim, yurakkanam uyg'otganim qaylardasan? Kulib yuzing, yonib ko'zing, ayrilmaymiz derding o'zing qaylardasan? Men keragim, men tilagim, mensiz go'yo yo'q yuragim ketmoqdaman. G'urur ishqing kuydirdimi, yo boshqasin suydirdimi ketmoqdaman. Qaydasan qayda, qo'l yetmas oyda, sharqiroq soyida so'radim seni. Qaydasan qayda, qo'l yetmas oyda, olis bir joyda sog'indim seni. İzlaganim, buzlaganim, tanamdagi jonim menim qaylardasan? Sog'inch yomon, qaddim kamon, sensizlikda sabrim tamom, qaylardasan? Ohu ko'zim, jadu ko'zim, qoldirdim-ku yolg'iz o'zing ketmoqdaman. Ketding tashlab ko'zim yoshlab, darding aytding qo'lim ushlab ketmoqdaman. Qaydasan qayda, qo'l yetmas oyda, sharqiroq soyida so'radim seni. Qaydasan qayda, qo'l yetmas oyda, olis bir joyda sog'indim seni. Muhabbat yaprog'im o'zganing rostmi? Chechak ochilsin deb kutganing rostmi? Sevgi gulshanida bir lola bo'lib,
bo'lsang sen uchun sahifa ochilur baxt kitobida sevgi fazosida uchganlar ko'pdir xayolda yulduzni quchganlar ko'pdir quchganlar ko'pdir qayg'udan yiroq yur mening o'qqushim yuzingga yuqtirma qaroni aslo libosing misoli qalbing oq bo'lsin sevinching pok bo'lsin deyaqlir aslo tog'lardek matonat tilayman senga daryodek jo'shqin bo'l sevgi bobida va'dangga vafoli bo'lsang sen uchun sahifa ochilur baxt kitobida sevgi fazosida uchganlar ko'pdir xayolda yulduzni quchganlar ko'pdir quchganlar ko'pdir hattoki dengizni tubiga sho'ng'ib aslida vafodan qochganlar ko'pdir qochganlar ko'pdir sevgi fazosida uchganlar ko'pdir xayolda yulduzni quchganlar ko'pdir quchganlar ko'pdir hattoki dengizni tubiga sho'ng'ib aslida vafodan qochganlar ko'pdir qochganlar ko'pdir
sog'insam unchalar qiynaysan meni Shunchalar zo'rman, shunchalar go'zalman jonim, meni sog'insan, shunchalar qiynayman seni. Kelinkalarimiz baxtli bo'lsin. 2 yoshni baxtini shayton makri buzmasin. Yor bilan ketgan qiz yorsiz uyga qaytmasin. Shisha o'zi bir ko'ngil sinsa qaytib tuzolmas. Topishgan rost bo'lsa buni banda biz olmas. Chunki bugun Xudo xohlagani uchun kelinkalarimiz Tohir va Zuhro qolaversa, mana shunday kelinkalarimizni shohi malika deb atalmish taxtinavonimizni egalari. Allohim ko'z tegmasin kelinkalarimizga. Yana bir bora to'ylari muborak bo'lsin deymiz. Kelinglar, kelinkalarimiz mana shu kuyovlik sarpolar liboslarini kiyganda, kelinimiz esa kelinlik liboslarini kiyganda yonida quvonchlari cheksiz bo'lgan do'stlari, yonida quvonchlari cheksiz bo'lgan kelinimiz dugonasi bo'ladi. Shunday ekan davramizga ajoyib insonlarimizni taklif qilamiz. Mana shu kuyov bolamizni yonida turgan do'stlarini, qolaversa kelinimizni yonida bo'lgan sirdosh dugonasini davraga chorlab qolamiz. Davramiz bugun sizlar uchun muntazir. Do'stingizga, dugonangizga bugungi baxtli kunlarning birida yaxshi bandlarni armog'on etasigan holda sizlarni davraga chorlab qolamiz. Marhamat, kuyov bolamiz do'sti, yonida turgan do'stlari, qolaversa kelinimiz dugonasi, kelinglar. Yaxshi bandlarni yo'laydigan insonlarimizdan birisizlar. Yaxshi bir tilaklarni, yaxshi bir niyatlarni tinglab qolamizga umidamiz. Karni surni sadosi yangirar bo'ldi uyingda, do'stginam qutlash uchun tashrif buyurdim to'yingga. Bugun to'y. To'y deb atalmish bugungi baxtli onlarni biri. To'y deb atalmish insonni ko'nglida abadiy mana shu chiroyli muhrlanib qoladigan kun. Shunday ekan, mana shunday do'sti dugonasini baxtli kunlarda guvohlik qilgan insonlarimiz omon bo'lsin. Avvalambor assalomu alaykum deb qolamiz sizga. Kuyov muborak bo'lsin. Marhamat. Kela qoling. Kuyov jo'rasi bo'lsangiz kerak. Assalomu alaykum deb qolamiz sizga. Kelin muborak bo'lsin. Ikkita qudalarga esa to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Xo'p, yaqindan tanishib olamiz aka. Sizning ismingiz? Bekzor. Bekzorjon, kayfiyatlaringiz qanday? Zo'r. Zo'r. Do'stingizni baxtli kunlarini kayfiyatlaringiz zo'r bo'lsa, Xudo xolasa hayoti ham zo'r bo'ladi. Yaxshi kayfiyat sizlarga hamroh bo'lsin deymiz. Yaqinroq kelavering, sizga ham menga ham ruxsat. Yaqindan tanishib olamiz. Sizning ismingiz? Sarvinoz. Sarvinozxon, kayfiyatlaringiz? A'lo. A'lo darajada. A'lo darajada bo'lgandan keyin dugonangiz ham Xudo xolasa hayotlari a'lo bo'ladi. Shunday ekan, hurmat va ehtirom bilan tabrik so'zini kimdan boshlaymiz? Kelinimiz dugonasi. Marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli mehmonlar va mezbonlar. Sadoqat, Fazliddin, to'ylaring muborak bo'lsin. Baxtli bo'ylar, qo'sha qariylar, eng baxtli oila bo'ylar. Tabriklayman ekanlaringni ham. Avvalambor assalomu alaykum. Rahmatullayevlar xonadonini hurmat qilib kelib o'tirgan aziz mehmonlar, xush kelibsizlar. Do'stim Fazliddin, Sadoqatxon, bir umr baxtli bo'linglar. Ota-onangning baxtiga doimo sog' bo'lgin do'stim. Ilohim eng yomon ko'rgan kuning shunday bo'lsin. Ilohim baxtli bo'l. Xudo xolasa kelasi yil shu joyda do'stlarimiz bilan birgalikda 5 to'ylaringni o'tkazaylik. Ilohim baxtli bo'lgin jo'rajon. Mayli. Ketmay turasizlarda. Kuyov bola, bilasizmi, mana shu do'stingiz bir niyat aytlarda g'ayrat aka, meni nomini yetkazib qo'yasiz do'stimizga. Bir qator she'r yozib kelgandim, yetkazib qo'yasiz, qabul qilasizlar degan umidamiz. Mayli daryolar unutsin bizni, mayli sahrolar unutsin bizni, mayli dunyolar unutsin bizni, biz unutmaylik do'stligimizni deb. Kuyov bilamiz do'stlar tashrif buyurdilar. Qolaversa bugun bilasizmi, do'stingizni xonadonida quvonchli kunlarning birida o'tiribsiz. Bugun do'stingiz shoh liboslarni kiygan bo'lsa, yana bir aziz bir insoni bor, jigarlari. U biz do'stimiz bor. Mana shu kuyov bilamiz akalarini, farzandlarini bugun sunnat to'yladik. Allohim mana shu to'y bilamiz ham katta